Qilamiz. Zalvorli sukunat dunyo yukidan ezilib, ne davru davron jim yotar. Saydu sayyodlarning vahshiyligidan yayrab yurolmaydi jayron, jim yotar. Haddan oshib ketsang to'kin chog'larida, olovdek o'rtangay qalbing dog'larda, hattoki purviqor sokin tog'larda paymonasin kutib vulqon jim yotar. Eslab ko'r, eslab ko'r, ne sabab ikki insonni haydab chiqardilar qo'shib shaytonni. Nafs yomon bir qarash sho'rlik sichqonni yetaklab bormoqda qopqon, jim yotar. Ey do'stim, sheriksiz chiqmagil ovga, ne ham qila olarding bir o'zing yovga? Har inson muhtojdir boshqa birovga, yoysiz qolsa kor yo'q kamon, jim yotar. Zaki ko'zlar uchun yorug'dir kech ham, haddini bilgaydir oshmaydi hech ham. Aqlli sayyodlar shoshmaydi hech ham, o'ljasi o'tlaydi arslon, jim yotar. Xayrullo, bas, yetar, o'ynading, kulding, dunyoning eng sirli o'yinin bilding. Shovqin suron qilma, 3 kunga kelding, birovning uyida mehmon, jim yotar. Keyingisi "Shash" deb nomlanadi. Bu o'zim haqimdagi she'r, yilning oxiridagi sarhisob. Holimni ko'rganlar ba'zida kuldi, holimni ko'rganlar ba'zida kuldi, ba'zida yig'ladi hayron bo'lg'uli. Arzimas hayotda yashab qo'ydimmi shuncha achinarli, shuncha kulgili? Ko'ksimda jah urar hayotning xuni, sariq chaqasiga tikdimmi umrim? Yolg'on o'tirikni ko'rib har kuni, nahot uzilmadi bor bo'lsa tomirim? Nahot yurak bo'lsa chap tomonimda, urdi, uraverdi nahot shunda ham? Shunchalik qo'rqoqlik bormi qonimda? Munojot qilishda qo'rqdim tunda ham. Nedir halovatni yo'qotdim tubdan, umr borasida qochdi uquvim. Jasadim haqida o'ylasam obdon, sochim tolasidan ko'proq qo'rquvim. Holimni ko'rganlar ba'zida kuldi, ba'zida yig'ladi hayron bo'lg'uli. Arzimas hayotda yashab qo'ydimmi shuncha achinarli, shuncha kulgili? Ey meni titratgan ilohiy qasam, bas, yetar, orom ham asabga tegar. Uyg'otgin agarda uxlagan bo'lsam, o'ldir uyg'oqligim shu bo'lsa agar.